ሰላም የተለየም የኛ ወላ ሰው አማን ወሊላ ሐሚሻ ምህር አቅባት ዩርትከ ወታንገ ሐልቅምዝገ ቅለድኛ እሽላርምዝገ ሙሐበት አንሽኔ ጎዛል ትይጉላር ትለይማ ጁደ ኮፕለ ቁዋንሽኒ ኩላር ትለይማ Salamatlik tilayman, oilaviy baxt tilayman, xotirjamlik tilayman. Ilohim, bizni kichkinagina ijroyimizni katta baholab, bizga qanaqadir mehr bergan muxlislarimizga o'zimni tashakkurimni bildiraman va barcha muxlislar oldida ta'zim qilaman.